Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda foydalanuvchining autentifikatsiya holatiga qarab, ya'ni uning saytga kirgan yoki kirmaganlik holatidan foydalanib, sahifadagi ba'zi elementlarni berkitish yoki ko'rsatish yo'lini o'rganamiz. O'tgan darsda saytimizga kirish va chiqish xususiyatlarini qo'shdik. Endi saytga kirganimizdan so'ng bu yerda kirish linkini ko'rsatilishi noto'g'ri, chunki saytga kirib bo'lganmiz. Saytdan chiqqanimizda esa admin va chiqish havolalarini ko'rsatilishi ham noto'g'ri. Keling, shularni to'g'rilaymiz. Kodga o'tib, auth servisda isLogin degan metod bor. Bu metod hozircha false qaytaryapti. Ushbu kodni o'rniga oldin tokenni olish uchun kerak, ya'ni local storage dan tokenni olib, uning ichidan expiration date ni, ya'ni tokenni yaroqlilik muddatini olamiz. Va agar u hali tugamagan bo'lsa, bu degani foydalanuvchi saytga kirgan hisoblanadi. Boshqacha qilib aytganda, agarda local storage da token bor bo'lsa va yana o'sha tokenni amal qilish muddati o'tib ketmagan bo'lsa, demak, foydalanuvchi saytga kirgan hisoblanadi va shu holatda bu yerda true qaytarishimiz kerak bo'ladi. Aks holda isLogin false qiymat qaytaradi. JSON Web Token bilan ishlashi uchun uni bibliotekasini ishlatishimiz kerak. Konsolni ochib, uni npm paketini o'rnatamiz. npm install Angular 2 chiziqcha JWT paketni nomi va chiziqcha save kaltini ham berib qo'yamiz. Mana JSON Web Token paketi o'rnatib qo'yildi. Konsolni yopib, kodni yozishga o'tamiz. Keling, oldin JSON Web Token dagi JWT helper degan klassga mansub bo'lgan o'zgaruvchi e'lon qilib olamiz. Demak, let JWT helper new JWT helper. Bu klassni avtomatik tarzda import qilib qo'yildi. Ko'rib turganimizdek, Angular 2 chiziqcha JWT paketidan olingan klass. Endi local storage dan tokenni olishimiz kerak. Token local storage nuqta get item chaqiramiz va tokenni kaltini beramiz. Biz kaltga tokenni o'zini ishlatgan edik, token. Mana tokenni oldik. Endi biz tokenni local storage da bor yo'qligini bilmaymiz, shuning uchun uni nullga tekshirishimiz kerak. Agarda token false bo'lsa, unda return false qilib false qaytarib yuboramiz. Ushbu JWT helperni bir qancha metodlari bor. Nuqta qo'yib ko'radigan bo'lsak, metodlarni ko'rib turamiz. Keling, get token expiration date metodini chaqiramiz. Uni natijasi date turdi. Shuning uchun uni natijasini olishlik uchun o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Masalan, expire date degan. Va unga argument sifatida tokenni berib yuborishimiz kerak. Bu yerda uni oldin local storage dan olgan edik. Endi o'sha tokenni get expiration date metodiga argument sifatida berib yuboramiz. Shunda u bizga tokenni amal qilish muddatli sanasini qaytarib beradi. Endi yana bitta o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Is expired degan. Va unga ham helper dagi is token expire metodini chaqirib, qiymatini olib olamiz. Bu metodga ham tokenni berib yuborishimiz kerak. Endi keling, mana shu ikkita o'zgaruvchini konsolga chiqariladigan qilamiz. Konsol log qilib avvalo
Her okuliylik müddəti deyib yazarız. Və expire date-i qoyarız. İkinci console.log kəsi məsələn is expired deyib yazarız. Və onu bu şey is expired özgərtməsini qoyarız. İndi metod axırda false o'rniga o'sha is expired ni aksini qaytaramiz. Ya'ni agar token storage mavjud bo'lsa va uni yaroqlilik muddati tugamagan bo'lsa, unda foydalanuvchi saytga kirgan hisoblanadi. Endi fayl saqlab home komponentining template'iga o'tamiz. Demak, admin havolasi uchun ngif shartini qo'shamiz li ga ngif barobar auth service dan isLogin metodini chaqiramiz. Endi fayl saqlab, keling loyihamizni sinab ko'ramiz. ngserv mana saytimizga tushdi. Ko'rib turganimizdek, admin havolasi ko'rinmayapti. Chunki biz saytga kirganimiz yo'q. Endi saytga kirib admin bilan kiramiz. Mana bu safar admin havolasi ko'rinib turibdi. Chunki bizda hozir token bor. Shuning uchun adminni ko'rib turamiz. Endi konsolni ochib e'tibor beradigan bo'lsak, tokenni yaroqlilik muddati, ya'ni expiration date xossasi null turibdi. Agarda tokenni generatsiya qilishli uchun JWT ning bibliotekasidan foydalanadigan bo'lsak, tokenda expiration date xossasi ham bo'lar edi. Haqiqiy loyihalarda backenddan kelgan tokenni albatta o'sha expiration date xossasi bo'lishi kerak. Bizda hozircha bu xossa yo'q. Endi keling isLogin metodiga qaytamiz. Mana shu yerda yozilgan hamma kodimizni Angular JWT paketidagi birgina metodni chaqirish kodi bilan almashtirishimiz mumkin. Ya'ni u metodning nomi token not expired deyiladi. U metod shu yerda qilayotgan hamma ishimizni qiladi. Ya'ni tokenni amal qilish muddatini o'tib ketgan yoki yo'qligini true yoki false qiymatini qaytaradi. Demak, bu kodlar hammasini olib tashlab token not expired metodini chaqirib qo'yamiz. Va uning natijasini return qilib qaytarib yuboramiz. Ko'rib turganimizdek, bu metod o'sha Angular 2 JWT ga tegishli. Fayl saqlab qo'yamiz. Endi yana home component template'iga o'tamiz. Mana shu ngif ni qolgan ikkita havolalarga ham qo'llaymiz. Ya'ni kirish va chiqish havolalariga. Ammo kirish havolasiga uni aksini qo'yishimiz kerak. Chunki kirgan foydalanuvchiga yana kirish havolasini ko'rsatish noto'g'ri. Kirgan foydalanuvchiga faqatgina admin va chiqish havolalarini ko'rsatishimiz kerak. Fayl saqlab, qilgan ishimizni tekshirib ko'ramiz. Mana hozir saytga kirganmiz. Admin sahifasi ishlayapti. Saytdan chiqamiz. Mana ko'rib turganimizdek, saytdan chiqishimiz bilan bizga faqatgina kirish havolasi ko'rsatilyapti. Saytga kirib, ya'ni asosiy sahifaga o'tganimizdan keyin mana endi admin va chiqish havolalari ko'rsatib turibdi. Saytimiz to'g'ri ishlayapti. Mana shunday qilib, sahifadagi ba'zi elementlarni foydalanuvchining autentifikatsiya holatiga qarab ko'rsatish yoki bekitish mumkin. Endi keling yana bir daraja yuqoriroqqa ko'tarilamiz. Ya'ni bu yerdagi admin havolasini faqatgina admin roliga ega bo'lgan foydalanuvchilar ko'rish kerak. Ya'ni agar foydalanuvchida admin roli bo'lsagina bu havola ko'rsatilishi kerak.
Keling JWT.io saytiga o'tamiz. Debuggerga o'tib, o'zimizni tokenimizni mana shu yerga joylab, tokenimizni nimada borligini ko'rib olamiz. Demak, tokenimizni fake backend servisimizda joylashgan. Tokenni olib, debuggerda encoded degan joyga qo'yamiz. Mana tokenni payload qismini ko'rib turibmiz. Demak, tokenimizda sub name va admin degan xossalari bor. Haqiqiy loyihalarda foydalanuvchini admin ekanligini backend tekshiradi. Ya'ni agarda foydalanuvchi rollari ichida admin bo'lsa, tokendagi mana shu admin xossasi true bo'ladi. Yoki rolni tekshirishi implementatsiyasi yana boshqacharoq bo'lishi ham mumkin. Masalan, tokenda roles degan xossa, ya'ni massive bo'lib, unda o'sha foydalanuvchini hamma rollari joylashgan bo'lishi mumkin va frontendda o'sha tegishli rolga tekshiruv amalga oshirilishi mumkin. Bu token albatta server tomonida generatsiya qilinadi. Client tomonida esa biz u tokenni avvalo decode qilib, keyin o'sha tokenni payloaddagi xossalar ko'rinadi. Undan keyin payloaddagi mana shu admin xossasi true yoki false'ga qarab admin havolasini ko'rsatish yoki ko'rsatmasligimiz mumkin bo'ladi. Hozir ko'rib turganimizdek, admin xossasi true ga teng. Keling, uni false qilib qo'yamiz. Mana token qaytadan generatsiya qilindi. Endi tokenni nusxa olib, fake backendimizni tokenni almashtirib qo'yamiz. Ya'ni bu tokenda admin xossasi false ga teng. Fayl saqlaymiz. Endi auth service ga o'tamiz va bu yerda yangi xossa qo'shamiz. Xossaning nomi masalan current user bo'ladi. Getter xossasi get current user. Avvalo tokenni local storage dan olishimiz kerak. Demak, let token local storage dan get item chaqirib, calc yordamida tokenni olamiz. Undan keyin tekshirishimiz kerak. Agarda token null ga teng bo'ladigan bo'lsa, unda null qaytarishimiz kerak. Endi tokenni decode qilib olishimiz kerak. Shuning uchun masalan decoded token degan o'zgaruvchi e'lon qilamiz va JWT helperdan yangi instance yaratib, undan decode token metodini chaqirib yuboramiz. Buning uchun local storage dan olgan tokenimizni argument sifatida berib yuboramiz. Mana tokenni olib, uni decode qilib oldik. Endi shu decode tokenni qaytarib yuborishimiz kerak. Fayl saqlab qo'yamiz. Endi template'ga o'tamiz. Va admin havolasidagi ngif ga yangi shart qo'shamiz. And auth service dagi current user ning admin xossasini tekshiramiz. Ya'ni bu payload ichidagi o'sha admin xossasi current user bizga o'sha tokendan decode qilib payloadni olib beradi. Demak, bu o'sha payloaddagi obyekt va bu admin esa o'sha payloadni admin xossasi. Admin havolasini ko'rsatish sharti o'zgardi. Unda ikkita shart bo'ldi. Ya'ni auth servisdagi isloged in true qaytarsa va auth servisdagi current userni admin xossasi true bo'lsa, shu ikkita shart bajarilsagina shu admin havolasi ko'rinadigan bo'ldi. Fayl saqlab ishimizni tekshirib ko'ramiz. Oldin saytdan chiqamiz. Token o'chib ketish kerak. Endi saytga kiramiz. Admin qilib. Mana ko'rib turganimizdek, admin havolasi ko'rinmayapti. Endi keling, yana true qaytarib, yana adminga true qo'yib qo'yamiz va tokenni olib olib, fake backendimizda yangilab qo'yamiz.
Mana token yangilandi. Yana ishimizni tekshirib ko'ramiz. Saytdan chiqamiz. Saytga kiramiz. Admin. Mana bu safar admin havolasi ko'rinib turibdi. Chunki tokenimizni payloadidagi admin xossasi true ga teng bo'ldi va biz saytga kirdik. O'sha ikkala shart bajarilganligi uchun bizga admin havolasi ko'rinmoqda. Mana shunday qilib sahifadagi elementlarni foydalanuvchini roli asosida ko'rsatish yoki berkitish mumkin. Endi darsimiz so'ngida yana bir ish qilamiz. Template ga o'tamiz va mana shu xush kelibsiz name degan joyda name o'rniga o'sha foydalanuvchini ismini, ya'ni payloaddagi foydalanuvchini name xossasini ko'rsatamiz. Adminjon ko'rsatilishi kerak. Template ga o'tamiz va name o'rniga o'sha interpolation dan foydalanib out service current user nuqta name yozamiz. Endi ushbu paragrafga ngif qo'shishimiz kerak. Ya'ni foydalanuvchi saytga hali kirmagan bo'lsa, bu out service dagi current user null qaytaradi. O'shani tekshirishimiz kerak. Demak, ngif shartiga yozamiz. Agarda out service dagi is logged in true qaytarsagina xush kelibsiz deb foydalanuvchi nomini chiqaradigan qilamiz. Fayl saqlab ishimizni tekshirib ko'ramiz. Mana saytga kirganligimiz uchun xush kelibsiz tekstda chiqib turibdi. Saytdan chiqamiz. Mana tekst ko'rsatilmayapti. E'tiboringiz uchun rahmat.